Ross Universitet haqida eshitgansiz. Xo'sh, yoshlarimiz aslida nima uchun aynan Ross Universitetni tanlaydi? Ross Universitet 2015-yildan buyon to shu kunga qadar minglab yoshlarimizni mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlar oliygohlari talabasi bo'lishida va asosiysi, oliy ma'lumotli bo'lishida bosh ko'makchi vazifasini bajargan. Siz ham to'g'ri tanlovda adashmang, Ross Universitet oliy maqsad sari siz bilan birga. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bormi, yo'qmi? 2001-yilning 7-oktyabr kuni Usama bin Ladinni bahona qilib Amerika Qo'shma Shtatlari kimsan Birlashgan Millatlar Tashkilotini shaxsan o'zini ruxsatini va rezolyutsiyasini qo'liga olib, Afg'onistonga qo'shin kiritgan edi va ular bu yerni tartibga solaman deb oz emas 20 yil shu zaminda qolib ketdi. Oradan 20 yil o'tgandan so'ng esa aniq sanalarda 2021-yilning 15-avgust kuni Qo'shma Shtatlar Afg'onistondan o'z qo'shinini faqat yerga qaragan holda olib chiqdi. Ketdi. Janobi Jo Bayden hazrat oliylari Oq uyni qora minbardan turib aytadigan bu g'alaba aslida Qo'shma Shtatlarning sharmandalik seriyasining boshlanishi edi. Aynan shu 15-avgust kuni bilmaganlar uchun eslatib qo'yamiz. Rasman Taliban poytaxt Kobulni hech qanday qarshiliksiz Qo'shma Shtatlarning dunyoda yagona va yengilmas armiyasidan qabul qilib olgandi. Shuning bilan Qo'shma Shtatlarning Afg'onistondagi qurolli sarguzashtga boy sayohati o'z nihoyasiga yetgan edi. Biroq ko'p o'tmay Washington o'z mag'lubiyati alamini nafaqat Talibondan balki Afg'on xalqidan o'ta shafqatsiz tarzda oldi va hali ham olmoqda. Qanday qilib deysizmi? Aytamiz. Qo'shma Shtatlar hukumatı nochorlikda va faqat chet davlatlardan keladigan gumanitar yordamlar evaziga oyoqda turgan Afg'onistonni Amerika Qo'shma Shtatlarida saqlanayotgan pullarini muzlatib qo'ydi. Keyin esa ularni Afg'on urushida halok bo'lganlar oilasiga taqsimlash rejasini bayon qildi. Ammo hali bu pullar muzlaganicha turibdi va ular hech kimga berilganicha yo'q. Shunday ekan, Qo'shma Shtatlarni Afg'on xalqiga o'z pullarini qaytarib berishiga ulkan umidlar bog'lab, navbatdagi ma'lumotga yuzlanamiz. Reuters agentligining 15-avgust kuni yozganlariga ishonadigan bo'lsak, dunyoning eng yirik va kuchli banklaridan biri bo'lmoq, Qo'shma Shtatlardagi JP Morgan, Citigroup va bundan tashqari Germaniyaning Deutsche Bank kabi banklari Rossiyaga tegishli bo'lgan qimmatbaho qog'ozlar savdosini qayta tiklagan. Bu degani ular Ukraina urushi boshlangan paytda qo'ygan sanksiyalarni bekor qildi degan gapdir. Biroq bu ma'lumotni nimagadir oppoq uy haligacha e'lon qilmadi. Aftidan Washington Rossiyaga qarshi qo'yilgan sanksiyalarni bu bandini bekor qilishga qilib, ularni dunyoga oshkor qilmaslikni ma'qul topgan. Endi Ukraina ichkarisida boshlangan kattalarni kattalarcha urush haqida to'liqroq gapiramiz. Yangilik emaski, prezident Zelenskiy yaqinda aniq sanasi bilan aytadigan bo'lsak 21-iyul kuni Ukrainalik ko'zga ko'ringan biznesmen va siyosatchi qolaversa, Ukrop deb nomlangan partiya asoschisi shuningdek Zelenskiy bilan bir qavmdan bo'lgan, ya'ni yahudiy Genadiy Korbanni Ukraina fuqaroligidan mahrum qilgan edi. Oradan ko'p o'tmay Korbanni fuqaroligini qaytarishni so'rab Zelenskiyga kimsan Kiyev shahrining meri, boks bo'yicha sobiq jahon chempioni Vitaliy Klichko maktub yozadi. Union va Miratvorsni tasdiqlangan xabariga ko'ra esa 15-avgust kuni Kiyev shahrining meri Vitaliy Klichko o'ziga shu maktub uchun prezident Zelenskiy tomonidan tahdid bo'lganini ma'lum qilgan. Gap shundaki, mer Vitaliy Klichkoni bildirishcha Zelenskiy unga "Sen birovni fuqaroligi bilan qiziqma. Hali biz sening nemis pasporting to'g'risida so'raganimiz yo'q" degan. Qizig'i shuki, Klichkoni aytishiga ko'ra, unda Germaniya fuqaroligi yo'q, ya'ni u Germaniya pasportiga ega emas. Zelenskiy bilan poytaxt Kiyevdagi rahbarlar o'rtasida kelishmovchilik boshlanganini yana shundan ham bilish mumkinki, Ukrainaning Napoleon Bonapartga o'xshashni orzu qiladigan prezident 15-avgust kunining o'zida Kiyev, Lvov va Ternopol viloyatlarini xavfsizlik xizmati qo'mondonlarini ishdan olib tashlagan. Bu bo'shatishlarni urush ayni hal qiluv nuqtaga yaqinlashganda amalga oshirilishi esa yaxshilik alomati emas. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.